9-dekabr xalqaro korrupsiyaga qarshi kurashish kuniga bag'ishlangan Aksil korrupsiya haftaligi doirasida korrupsiyaga qarshi birgalikda kurashamiz mavzusida viloyatdagi barcha 8-11 sinf o'quvchilar o'rtasida insholar tanlovining viloyat bosqichi bo'lib o'tdi. Hozirgi lavhamiz shu haqida. Xalq tilida soddagina qilib korrupsiya deb ataluvchi hodisa barcha islohotlar ildiziga bolta urarkan, uni keltirib chiqaruvchi sabab va qarshi kurash choralarini bilishimiz lozim bo'ladi. Korrupsiya nima o'zi? Qonun hujjatlarida korrupsiya tushunchasiga korrupsiya davlat organlari xodimlari moddiy yoki mulkiy yo'sinda g'ayriqonuniy shaxsiy naf ko'rish maqsadida o'z xizmat mavqeidan foydalanishda ifodalanadigan ijtimoiy hodisadir, deya ta'rif beriladi. Aslida korrupsiya biror mansabdor shaxsning qonunchilik va axloqqa zid ravishda o'zining boshqaruv vakolatlari va huquqlaridan shaxsiy manfaatlar maqsadida foyda olishdir degan ma'nolarni anglatadi. Korrupsiyaga qarshi birgalikda kurashamiz mavzusida o'tkazilgan insholar tanlovida ham o'quvchilar tomonidan mazkur illatga qarshi kurashish vositalari, uning kelib chiqish sabablariga urg'u berildi. Dastlab ishtirokchilarga mazkur tanlovning asosiy maqsadi yoshlarning huquqiy savodxonligi va huquqiy madaniyatini oshirish, jamiyatda korrupsiyaga nisbatan immunitetni shakllantirish, korrupsion huquqbuzarliklarni o'z vaqtida aniqlash, uning oqibatlari, sabablarini aniqlash va kelib chiqish bartaraf etish xususida so'zlab berildi. Bu inshaalloh tanlovda avvalo maktab bosqichidan g'olib bo'lib, tuman bosqichida ham g'olib bo'lib, birinchi o'rinda egallagan 8-11 sinf o'quvchilari ishtirok etishmoqda. Hurmatli prezidentimiz har bir ma'ruzalarida korrupsiyaga qarshi kurashish kerakligi va o'quvchi yoshlarimiz ongiga singdirish kerakligi haqida juda ko'p ma'ruzalarda ta'kidlab o'tgan. Shu bo'yicha biz viloyat xalq ta'limi boshqarmasi va viloyat adliya boshqarmasi hamda viloyat hokimligi bilan hamkorlikda ushbu inshaalloh tanlovni o'tkazyapmiz. Tanlovda maktab hamda tuman bosqichlarida g'oliblikni qo'lga kiritgan 15 nafar o'quvchilar ishtirok etishdi. Qatnashchilarning yozgan insholari, hakamlar hay'ati a'zolari hamda xalq ta'limi mas'ullari tomonidan tekshirildi va har tomonlama muhokama qilinib baholandi. Bizga korrupsiyaga qarshi birgalikda kurashamiz mavzusidagi insholar tanlovlari bo'lib o'tmoqda. Men avvalambor maktab, keyin tuman bosqichi tanlovlarida ishtirok etdim va faxrli o'rinlarni egalladim. Va hozir korrupsiyaga qarshi birgalikda kurashamiz mavzusida viloyat bosqichigacha yetib keldim. Unda ham inshoni birinchi bo'lib yakunlab topshirdim va o'ylaymanki, faxrli o'rinlarni egallayman. Yakuniy natijalarga ko'ra 1-o'rinni Termiz shahar 4-maktab o'quvchisi Sevinch Abdumalikova, Qiziriq tumanidan Nilufar Pardayeva 2-o'rinni hamda 3-o'rinni Denov tumanidan Munisa Ilmurodova egalladi. G'olib va sovrindorlar diplom bilan taqdirlanishdi.